Sopta. Şuna kadar. Demek oyge realni inkamı in de sredni değili. Ortaça bir yani realni topsa bo'ladi mana shu apparatdan. Topsa bo'ladi. Ha, yaxshi. Gazını bos. Uyda oturup yaxshigina daromad qilmoqchiman, yo o'zim shu sharoitda ishlamoqchiman yoki ayolim ishlamoqchi deganlar uchun bir oyga 1.5 ming dollar bilan 2 ming dollar atrofida realni daromad qilayotgan joyga yetib keldik va mana sohani kimdir o'rganmoqchi bo'lsa, bu soha nima deganlar uchun qaranglar. Bunaqa qoliblari bo'ladi, qoliblar har xil turadi. Ya'ni bu ko'ynaklarga, ro'mollarga, har xil narsalarga tosh boshish biznes hisoblanadi. Ya'ni oddiy tilda aytganda qaranglar, ishlash jarayonini ko'rsatamiz. Hech orqaroqdan ko'rsatib turamiz. Ketdi. Uzr so'rayman. Qaysi holatda bo'ladi? Bo'ldi. Jinsa turgandan keyin bo'ldi. U tarafga o'tdi. Endi bu qo'limdan kelganicha sizlarga ko'rsatib beryapman. Qaranglar, toshi tayyor bo'ldi. Mana olasizlar, bitta kilidi olasizlar. Endi jicha xato kamchiliklarga uzr so'raysizlar, bu sohada ishlamaganmiz, lekin qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumot beramiz. Qaranglar, mana shunday holatni olasizlar. Oxirigacha ochib olmas ekansizlar. Sekin bir boshdan qo'yamiz. Agar xato bo'lsa uzr so'raymiz. Endi biz praktikanlar mana shu holatda qo'yib olgandan keyin sekin kiligini baqa qo'yasizlar. Pilisozni bosib turamiz aytmasa. Bo'ldi. Mana shu holatda osalaring uje tosh chiqaveradi. Ajicha noto'g'ri ketdi, ya'ni yonga qo'yibman. Qaranglar, mashinasi uje 1000 so'm uje daromaddanmiz degani. Oddiy holatda qani ya'ni anaqa toshini olasizlar, to'kasizlar, uje 1000 so'm daromadga kirdim. Endi ma'nosiga kelsa, bunda 2000 daromadga kiryapmiz. Nima 2000 desalaring, ikki xil bosiladi. Ya'ni manaqa holatda bosiladi va bunaqa holatda bosiladi. Ya'ni bitta ko'ynak chiqishi uchun, mana hozir ko'ynakdan ko'rsataman, 1 minut. Xo'p. Mana shu ko'ynak chiqishi uchun bunda 2 xil, 3 xil darajada bosiladi. Xullas, ya'ni oddiy qo'lda bosadigan hollar bo'lsa, xo'p, bittasi 300 so'mdan 500 so'm atrofida bosib berilar ekan, bunda bosib beriladigan bo'lsa 1000 so'm, 2000 so'm o'shanga qarab daromad qilsangiz bo'lar ekan. Mana shu apparatni kim olmoqchi bo'lsa, videoda oxirigacha ko'rib tursalar, ya'ni to'liqroq qo'limizdan kelgancha ma'lumot beramiz. Albatta, bu sohada ishlayotganlar bo'lsa, ya'ni kommentariya yozib qoldiringlar. Shu sohada haqiqatan realni foyda qilsa bo'ladimi, yo'qmi? Boshqa odamlar kirib shu sohada kommentariyani o'qib chiqsa yaxshi bo'lardi. Endi shu suhbatni shu ishlayotgan Cheval opamizdan suhbat olsak bo'laveradi. Video boshladik. Shu sohada ishlayotgan Ezoz opamizdan suhbat olamiz. To'g'ri tushunasizlar, ayol kishi videoga chiqmayman dedilar. Qarang, men o'zimni oddiy tushuncham bilishim uchun, xo'p, bundan oldin apparatsiz, ya'ni qo'lda bosib beradigan bo'lsa, kuniga nech pildan bosib berishadi? Mana shuni, ya'ni toshda deylik, mana shu toshda nech pildan bosib berishadi qo'lda bosadigan hollar? 300 so'm, 400 so'm, 500 so'mgacha bosib berishadi. Aha, mana shu qo'lda bosadigan hollar, apparatda bosadigan bo'lsa-chi, nech pildan 1000 so'mdan? Apparat 99% kirgizib beradi. Nimasini? Sifat toshlarni kirgizib beradi 99%, sifat bo'yicha apparat yaxshi. Ha. Sifat bo'yicha, soni bo'yicha ham apparat yaxshi. Mashina misol oldim deylik, apparatni. Xo'p, toshlarni o'zim olamanmi yo o'zi zakazchilar ko'pmi bunga? Usluga bo'ladigan bo'lsa, olib kelib berishadi. Urib beraman. Urib berganimga 1000 so'mdan 2000 so'mgacha olaman. O'zim o'zim sotmoqchi bo'lsam, menga tayyor kerak, sotib olaman deyishsa, hamma narsani o'zimdan olib yasab beraman. Ya'ni haliginda videodan oldin aytdikki, mana shu bir dona ko'ynak, mana hozir mashina ham kelish aytib olaylik. Bir dona ko'ynak deylik, ustiga bosib beradigan bo'lsa, agar sizdan olib men bostiradigan bo'lsa, menga 50 mingga tushadi. Agar bu apparatni olsam, bu 30 mingga tushadi o'zimga bosish, to'g'rimi? Shunaqa. O'shanda arzonroq bo'lyapti. Shunaqa hisobga ko'proq yutilyapti. Endi bir kunda agar ertalabdan kechgacha, misol 12 soat hisoblasak, 2 soatini obedga hisoblab boraylik, 10 soat ishlaganda ham ayol kishi nech pul tushursa bo'ladi realnisi? Bittasi 1000 so'mdan to'g'ri keladiganda, 1000 ta bemalol ur bo'ladi apparatda, 1000 ta ursa bo'ladi, bittasi 1 million so'm bo'ladi. Bu ya'ni bir kunda urib olsa bo'ladi 10 soat ichida. To'g'ri, shunaqa. Dam olmasdan, yo bo'lsa 2 kishi bo'lsa 6 soat, 6 soatda ishlasa ham bo'laveradi. Yo'q.
O'sha 10 soat ichida mingta bemalol ursa bo'ladi. Keyin doimiy zakaz bo'ladimi bularga misol? Bo'ladi. Sezonga qarab bambuk velurga qishda, yozda shtampil, ro'mol, hamma narsaga. Bu ro'mollarga ham yo'qqa ketaveradi bu. Ro'mol, naski, material, hamma narsaga yopishtirsa bo'ladi. Xo'p, sizdan talab qilinadigan narsa faqat bitta razvedkaga suqib qo'ysa bo'ldi ekan-da bundan-a? Boshqa hech nima talab qilinmaydi. Bitta o'z ishlatib ko'rsatib bering. Ishlatavering. Hop, nimasiga ahamiyat berish kerak bu yerda? Mana, men jicha xatolar qildim. Shu ahamiyat bering o'sha joyda. Bitta noto'g'ri qildingiz mana. Ha, yopishtirishda jicha noto'g'ri bo'ldi. Bitta tashlash kerak. Ha. Pelesosni men keyin chezibman-da. Ha, mani xatoim bilan. Bunga necha kunda o'rganib olsa bo'ladi, bilmagan odam, misol. Kun ketmaydi. Bir soat dur, o'rganib ketsa bo'ladi bemalol. Lyuboy odam, ha? Lyuboy odam. Endi mana qarang, men yerda bitta savol tuyulyapti, bitta ikkitalik bo'lib qolgan. Buni qanday qilib ikkitalik qiladi? Xo'p, birinchi qasinisini bosib oladi. Birinchi bunisini, mamnisini bosib olamiz. Birinchi, ikkinchisi bunisi. Birinchi bosim, ikkinchi bosim deyiladi. 3-4 bosimgacha bo'ladi. 3-4 bosim bitta leska, agar usliga yasa beradiganda 4 ming so'mga yasa berishadi. 4 bosimli ishlar ham bo'ladi. Ha, u yana ham daromadroq bo'ladi. Onda keyin qiynalmaydim, bosayotganda mana kiligi chiqib ketib, tushib ketib, bu narsalar bo'lmaydimi? Razmerli bo'ladi. Bu 6lik tosh bo'lsa, 10lik, 16lik tosh katta bo'lib ketaveradi o'shanga qarab. Ha, u demak, shu sohada yurganlar biladi. Unda muammo bo'lmaydi demak. Shunaqa. Ha, endi qarang, agar buni minusi nima sizga? Masalan, shuncha yildan beri shu sohada ekansiz, buni minus taraflari bormi? Minus taraflari qo'lda urganda minus taraf bo'ladi. Qo'lda oddiy usliga uyda qo'lda o'tirib urganda mana bunaqa ishlar, mana bunaqa zich toshlar chiqmaydi, apparati chiqarib beradi 100%. Ha, bunda demak 100% chiqadi uchun apparat yaxshiroq, qulayroq. Shunaqa. Endi qolibiga kelsak, qarang, bu yerda boshqa qoliblar turibdi. Xo'p, bittasini oling, ashin sal olishvoring, iltimos, men qo'limda apparat turgan uchun. Xo'p, bunda qanaqa bo'ladi? Buni ham donasiga qanday kelishilinadi, misol? Bu donaga keladimi, egasi bilan yo bo'lmasam, mana bitta o'pshiga kelishilinadimi, qanaqa bo'ladi bosib berishi? Bu masalan ko'ynikni oldi qismi. Hop. Bu oldi qismi. Hop. Bu orqa qismi. Ha-ha. Orqasiga yopishtiriladi. Ha-ha, orqa qismi. Bu yengi, cho'ntak, keyin anaqa. Broshkaga o'xshagan narsasi bo'ladi, bu yopishtiriladi. Ha-ha, ha-ha. Mana shunday turishini masalan men 3000 so'mga esa beraman. Buni yo'q, usluga emas, sotib olishga bo'lsa 40 mingdan boshlanadi, 50 minggacha aylanadi. Ha, usluga deganda, demak siz sotmoqchi bo'lsangiz, shunaqagacha usluga degan uyda menga hamma narsani olib kelib beradi, tosh, qolib, skoch, hamma narsani olib kelib berganda usluga deyiladi. Uslugada 3 ming so'mga aylanadi. Mening sof daromadim 3 ming so'm. 100 ta ko'ynik chiqadigan bo'lsa, 250 ming so'm foyda qilaman. Bir kunda 100 tan bosib olasizmi? Obshi? 2 soat ichida bosib olaman. Yo'q, ha, 100 tane. Demak, polni ko'ynaydi hisoblasa. Shunaqa. 1000 ta, demak, 10 soatda 1000 tani bosib olsa bo'ladi bu degani. Bo'ladi. Bitta savol bor, bu qoliblarda, mana bu yerda har xil qoliblarimiz turibdi. Bu qoliblarni kimdan yasataman? Qanday qilib yasayman? Yo, bu yerda joyda yasaydigan ustalari bo'ladimi? Qanaqa bo'ladi bularga? Qoliblarni lazerda yasaladi. Bu apparat uchun alohida qolib bo'ladi. Apparat uchun manbiyolar teshik bo'ladi. Qo'lda urilish uchun tekis bo'lib ketadi. Apparat uchun qo'lda urilish uchun ruchnoy deb aytiladi. Apparat uchun alohida, ruchnoy alohida qilib berishadi. Ha, demak, apparat uchun mana qay tay teshikroq bo'ladi, havo tortish hisobiga, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Ha, ha, ha. Buni o'zi qolibchilar bo'ladimi, mana shunaqa yasab beradi xolla? Shunaqa. Siz qolib chiqarmoqchi bo'lsangiz, ko'ynik olib borib berasiz. Ko'ynikni programma qiladi. Qolib mana shunaqa ko'ynikni hamma joyiga mos kelish uchun programma qilib lazer apparatda qilib beradi. Lazer apparatda qilib beradi. Ha, ha. Unga misol o'zi hamma yo'g'ini qiladigan bo'lsa, qarang, hozir bitta narsa ajoyib fikr kelib qoldi. Agar kimdir o'zi birata ideya bilan, ya'ni mana shunaqa Gucci boshqa narsani yasab turib, o'zi qilmoqchi bo'lsa, yana ham daromad oshadimi? Qolibdagi oshiradigan bo'lsa, siz hozir 3 mingdan topyapman deysiz. Unda necha mingdan topgan bo'ladi? Topgan bo'ladi. 10 minggacha daromad qilsa bo'ladi. 15 minggacha daromad qilsa bo'ladi bemalol. Ha, ha, ha. Ya'ni o'sha bitta o'sha bosib berishdan hisobda. Ha, shunaqa. Demak, oyiga realni eng kami endi srednyi deylik, o'rtacha 1.5 ming, ya'ni topsa bo'ladi mana shu apparatdan. Topsa bo'ladi.
Ha, yaxshi. Xullas, akalar, singillar, kim mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsa, apparatimiz mana shu holatda 2 dona sizga kinopkacha zarar bo'ladi xolos. Ya'ni bittasi aylantirib beradi, ham bittasi bosayotganda pelisos tortib turadi ham. Bo'ldi. Keyin 220 tok bo'lsa bo'ldi. Ortiqcha joy ham talab qilinmaydi. Endi razmeriga kelsak, 1.5 metrga adashmasam 1 metr xolosda. Unaqa haliga joy ham katta egallamaydi. O'tirib issiqini podvalmi yo bo'lmasam ishxonami yo bo'lsam ofismi farqi yo'q joy qolas ishtiqlarganiz bo'ldi ekan. Agar zakazchi bo'lib ko'proq ish qiladigan bo'lsangiz, undan ham serdaromad ish qilsangiz bo'lar ekan. Albatta shu joygacha ko'rganlarga rahmat deymiz. Yoqqan bo'lsa like bosib, do'stlaringizga podvisa qilib qo'yinglar. Kimdirdi ayoli uyda o'tiradigan bo'lsa, bemalol ish qilsa bo'ladi, reyani pul topsa bo'ladi xon, biznes ekan. Menga o'zimga ham yoqdi. Bemalol ekrandagi telefon raqamlarga telefon qilib, biz berolmagan savollarga o'zlaring javob olishlaring mumkin. Do'stlar, endi bu apparatdan tashqari bir sexni ham ko'rsatsak, maylimi? Mayli. Endi opamiz videoda orqasida bo'lib turadi, kadr ortida o'tiradi. Bu joy nima joy deyiladi, opa? Bu bichuvxonamiz. Ha-ha. Endi shu Maslaka yani bitiş xolası bo'ladi. Yarim holatga keltiradi. Ha, bu tarafdachi, bu tarafda. Bu tarafda mashinalar, qizlar ishlaydi. Qanaqa, mana bu yerda ham shu toshli narsalar. Ha, mana mashinalar, demak, tosh deganda faqat mana burchaklari, qanaqa gullari, keyin mashinaga bukvalar ham yo'q ketaverar ekan-da. Bu ishlarimiz faqat tosh bilan. Tosh bilan ekan-da asosiy. Ha. Mana kichkinagina sex qolsa bo'laverar ekan-da, bemalol. Hamma ishlaverar ekan mana, hamma ishlayotgan jarayoni. Shu joygacha ko'rganlarga endi to'liqroq narxini aytib o'tsak. Akalar, bu narxiga kelsak 2200 dollar. O'zbekiston bo'yicha dastlabki kelishilgan holatda olib kelasiz, qo'yasiz, bitta razetkani suqasiz, ishlatasiz. 2200 dollar. Xolasalaring 10 ta 15 ta olsalaring gazini bosdansalaring chipcha bonus qilib berishadi. Bir dona olsalaring ham uni ham dastlabkasini kelishingan holatda. Mana shu holatda mana ko'ynaklarimiz tayyor bo'ladi. Haqiqatan ham zo'r ish ekan tem bo'yli ayollarga yo bo'lmasa haliga ko'chaga chiqa olmaydi xon, noto'g'ri tushunmaysa nogiron bir erkaklar bo'lsa ular ham ishlasa bo'laveradi. Yaxshi biznes ekan. Realni biznes ekan. Olinglar, ish qilinglar, serdaromad kuniga standart 1 million topsiz bo'lar ekan. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat deymiz. Albatta like tugmachasini bosib, ekrandagi telefon raqamlarga telefon qilib, gazini bosdan oldim deyishni unutmanglar. Ko'rishguncha, sog' bo'linglar.